Yoshligimizda maktab darsliklari ikkita joyda chop etilardi. O'qituvchi nashriyoti va Yangi yo'l kitob fabrikasida. Hozir bu ikkala nashriyot ham xususiy qo'llarga o'tgan. Darsliklarni chop etishda ulardan tashqari boshqa kompaniyalar ham ishtirok etyapti. Bugun maktab darsliklari qanday yaratilayotgani, ularning ortidan kimlar mo'may daromad qilayotganini tushuntirib berishga harakat qilamiz. Avvalo aytish kerakki, 2020 yil 17-martdagi prezident qaroriga asosan 2020 yil 1-oktyabrdan boshlab darsliklar va o'quv metodik majmualarini nashr etishda narxlar davlat tomonidan tartibga solinishi bekor qilingan. Ungacha bajariladigan ishlar uchun 15%dan ortiq foyda qo'yish mumkin bo'lmagan. O'sha yildan boshlab Xalq ta'limi vazirligi huzuridagi Respublika ta'lim markaziga mualliflarni tanlash va darsliklarning yagona maketlarini yaratish vakolati berilgan. Ya'ni 2020 yildan buyon chiqayotgan yangi darsliklar Respublika ta'lim markazida yozilib, elektron shaklga keltirilyapti. Endi bevosita qog'ozga chop etishga kelsak, qog'ozga. 2021 yilgacha darsliklar asosan o'qituvchi O'zbekiston Sharq va G'afur G'ulom nomidagi nashriyot matbaa ijodiy uylari Yangi yo'l poligraf servis MCJ'da nashr qilingan. Bu kompaniyalarning deyarli hammasi davlatga qarashli, lekin 2021 yildan boshlab bu bozorda xususiy kompaniyalar paydo bo'ldi. Ayniqsa ko'plab buyurtmalarni Colorpack MCJ qo'lga kiritdi. 2022 yilda chop etilgan yangi darsliklarning katta qismini shu kompaniya chiqargan. Xo'sh, Zabardast Colorpack qayerdan paydo bo'ldi va uning zalvorli odamlari nimaning hisobiga bo'lyapti? Respublika ta'lim markazi kitoblarning dizayni va formatini ham o'zgartirdi. O'rtacha formatdagi kitoblar o'rniga A4 qog'oz kattaligidagi yirik formatli kitoblar yasala boshladi. Bunday formatdagi kitoblarni chop etishga ixtisoslashgan bosma stanoklari esa hamma tipografiyada ham yo'q. Colorpack bunday stanoklarni olib kelgan. Colorpack benefitsiarlarining bozorga ilk qadam bosishi 2019 yilda ro'y bergan. O'shanda nashriyot uyi Tasvir MCJ tanlovda qatnashgan va 8 sinf uchun informatika darsligini bosish huquqini yutib olgan. Tasvir nashriyotining 65%iga Shuhrat Ahmedov egalik qiladi. Colorpack MCJ'da ham Ahmedovning ulushi 36.7%. Korxonaning ikkinchi ta'sischisi Ismoil Isroilovning ham ulushi shuncha. Kompaniya Ustav Kapitaldagi qolgan 26.6%ga Zo'r teleradio kompaniyasi egalik qiladi. Bu telekanalning 50-50 ulushi esa Shuhrat Ahmedov va Ismoil Isroilovga tegishli. O'z-o'zidan bu Colorpack MCJ'da ham ularning ulushi tengligini bildiradi. Shoshmang. Shuhrat Ahmedov-ku matbaa sohasida ko'pchilik taniydigan, bu sohada ancha yillardan beri ishlab kelayotgan taniqli noshir. Xo'sh, Ismoil Isroilov kim? Colorpack ta'sischilaridan bo'lgan Ismoil Isroilov bizdagi ma'lumotlarga ko'ra Toshkent shahar hokimi Jahongir Ortiqxo'jayevning jiyani. Internetdagi ochiq manbalardan bilish mumkinki, u bir necha yil avval Akfa Engineering Management kompaniyasining direktori bo'lgan. Hozirda ham hokimga aloqadorligi aytiladigan Discover Investning eng asosiy ta'sischisi. Kunuz o'tgan yilgi surishtiruvlarda Isroilov Eco House Group kompaniyasining 40% ulushiga egalik qilgani haqida ham yozgan edi. Eco House Group va Discover Invest esa Toshkentdagi byudjet pulidan moliyalashtiriladigan katta-katta loyihalarni tendersiz qo'lga kiritib kelyapti. Umuman Isroilovning korporativ profili ancha keng. 2019 yilda Irlandiyaning Ulster universiteti professori, kriminolog Christian Laslett e'lon qilgan surishtiruvlarda u o'sha vaqtda Toshkent shahar hokimi Jahongir Ortiqxo'jayevning ancha-muncha kompaniyalarda nominal ta'sischi bo'lgani aytiladi. Xullas, 2022 yilga kelib Colorpack o'zining bor bo'ybasi bilan namoyon bo'ldi. Yangilanayotgan darsliklarning salmoqli ulushini bosish uchun 10 milliardlab buyurtmaga ega tender tanlovlarida g'olib chiqyapti. Bunga hayron bo'lmasa ham bo'ladi, chunki bu orada Colorpack xususiylashtirilishi belgilangan o'qituvchi matbaa uyi mas'uliyati cheklangan jamiyatining davlat ulushlarini to'liq sotib olgan va o'zi ham o'sha manzilga ko'chib o'tgan. Bunga qanday erishgan? Vazirlar Mahkamasining 2018 yil 27 noyabrdagi qarori bilan o'qituvchi matbaa uyi joylashgan Yunusobod tumani Yangi shahar ko'chasi 1A uy manzildagi poligrafiya sexi tegishli hududi bilan birgalikda 0 qiymatida Colorpack MCJ'ga berib yuborilgan. Buning evaziga Colorpack 15 million yevro, shuningdek 5 milliard so'm investitsiya kiritish va 200 ta yangi ish o'rni yaratish shartini qabul qilgan.
Oradan 3 yil o'tib, 2021 yilning 27 avgustida Colorpack o'qituvchi nashriyotidagi 100% davlat ulushini sotish bo'yicha savdo g'olibi deb e'lon qilingan. Bunda xarid narxi 22 milliard 300 million so'm. G'olibga 15 oy davomida kamida 2,5 million dollarlik yangi zamonaviy matbaa asbob-uskunalari bilan jihozlash, nashriyot binosida 20 milliard so'mdan kam bo'lmagan ta'mirlash ishlarini bajarish, mavjud ish o'rinlarini saqlab qolgan holda 50 yangi ish o'rnini yaratish sharti qo'yilgan. Respublika tovar xomashyo birjasining UzExtender sayti orqali Colorpack MCJ 2022 yilda g'olib bo'lgan tenderlarga e'tibor qaratamiz. Korxona kamida 16 ta lotda darsliklar va mashq daftarlarini chop etish uchun g'olib chiqqan. Xolislik uchun ta'kidlash kerakki, 2022-23 yillarda darsliklarni chop etish bo'yicha boshqa tenderlarda Sano Standart, Ilm Nashr, Zukko Kitobxon, Print Uz, Mega Polygraph Service, Book Media Nashr, Tafakkur avlodi kabi korxonalar ham qatnashib g'olib bo'lgan. Ularning ayrimlari tanlovda hatto Colorpack'ni dog'da qoldira olgan. Eski tanishlarimiz Yangi yo'l Polygraph Service 6 ta va O'zbekiston nashriyot matbaa ijodiy uyi 10 ta lotni yutib olgan. Sharq kompaniyasi G'afur G'ulom va Cho'lpon nomidagi nashriyotlar umuman bu bozordan siqib chiqarilganga o'xshayapti. Maktab darsliklarining ijarasi narxlari 2-3 barobarga oshib ketgani noroziliklarga sabab bo'lgach, masalaga bevosita davlat rahbari aralashdi. Prezident darsliklar ijarasi uchun ota-onalardan pul yig'ish bekor qilinishi, bu bo'yicha xarajatlar to'liq byudjetga o'tkazilishi bo'yicha topshiriq berdi. Konstitutsiyada yozilganidek, maktab ta'limini davlat to'liq o'z zimmasiga olayotgani quvonarli, lekin unutmaslik kerakki, endilikda ota-onalar darslik uchun to'g'ridan-to'g'ri pul to'lashmasa ham, bilvosita, ya'ni o'zlari to'layotgan soliqlar orqali baribir pul to'laydilar. Shu sabab ayrim xavotirlarni e'tibordan chetda qoldirib bo'lmaydi. Chetdan qaraganda davlat byudjetidan ajratiladigan pul uchun yangi firmalar tuzilib, tanlovda qandaydir yo'llar bilan lotlar yutib olinayotgandek. Bosmaxonasi bo'lmagan, buyurtmani davlat bosmaxonasida chop etgan noshirlik korxonalari ham tanlovda g'olib bo'lgani shunday xayolga borishga undaydi. Boshqa tomondan, 100 milliardlab mablag'ning katta qismiga biror yetakchi korxonaning o'zi egalik qilishga intilayotgani ham sohada monopoliya vujudga kelishiga sabab bo'lishi mumkin degan xavotirni kuchaytiradi. Imkoni bo'lsa, 1 million dollar ekvivalentdan oshgan davlat buyurtmalari yeng ichida tenderda berib yuborilmasdan sifat yuqori bo'lishi va narx arzon bo'lishi, eng asosiysi raqobatni ta'minlash maqsadida xalqaro tanlovlarni ham o'tkazish kerak. Hozirda prezident administratsiyasi rahbari Sardor Umrzoqovning topshirig'iga ko'ra darsliklarni tayyorlash, nashr etish, tannarx va tarqatish tizimini tanqidiy ko'rib chiqiladi. Bundan tashqari, davlat buyurtmasi bajarilishining shaffof tizimi joriy etilishi va'da qilinadi. Bu bo'yicha hisob palatasi, monopoliyaga qarshi kurashish qo'mitasi va xalq ta'limi vazirligiga bir oy muhlat berilgan. Kuzatamiz. Balki sohada qing'irliklar bo'lgan bo'lsa, buni tekshirib ko'rgan mutasaddilar natijasini ommaga oshkor etishar. Sohada tartib yuzaga kelar. Aks holda, monopolistlar soni yana bittaga ortishi mumkin.